Assalomu alaykum, Hammabop ustalar kanali obunachilari va YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun 15 va 17 ot kuchli motovloglar uchun ko'pchilik so'ragan kattaroq aravamiz tayyor bo'ldi. Hozir buni obzorini qilib o'tamiz. Ko'rishlaringiz mumkin, bunga qalin 40li prutdan nishla yasab qo'yilgan va qalin. Oyog'ini qo'yadigan joyga setka qo'yganmizki, ko'pincha bog'lar loy bo'ladi. Chiqqanda bemalol oyoqlarning loyini qoqib ketishlaringiz mumkin, pastdan tushib ketaveradi. O'tiradigan joyi ham 2 kishi bemalol o'tiradi. Yuk ko'tarish hajmi 800 kilogacha bemalol ko'taraveradi. Mana bog'ni ichidan hozir o't yuklab chiqyapti, bemalol matablar qiynalmasdan. Hozir shu yo'lda yurishini ham ko'rsatamiz bir bor. Mashina balonlar qo'yilgan, tormizlar bilan jihozlangan, bemalol tormizlarini ishlatsalaring ham bo'ladi. Matablarga ham nagruzka kelmasdan bemalol ishlaydi. Hozir buni yurgizib, yerda ichida yurishini ko'ramiz. Mana balonlar busavet qilmasdan bemalol tortib ketyapti. Mana ko'rishlaringiz mumkin, to'la bosilgan o't. Qiynalmasdan motovlogimiz olib chiqib ketyapti. Ko'ryapsizlar, hozir ariqdan o'tishini ko'ramiz. Motovlogni mana. Ko'rishinglar mumkin. Voy mana chotki. Shuncha yuk bilan ham mana motovlogimiz qiynalmasdan bemalol o'tyapti. Ko'rishinglar mumkin. Vot. Yuraveramiz. Ko'rishlaringiz mumkin, mana bog'ni ichidan. Endi o't bo'lgani uchun ba'zi joylarda sal sig'andi, lekin qolgan joylarda cho'tki mana. Ko'pchilik so'radi, bog'ni ichidan o't va dori sachish uchun aravalarimiz kattaroq, mana kattaroq versiya, yana 180 uzunligiga 120 yuklab ketaverasizlar. Kimga xuddi shu turdagi aravalar kerak bo'lsa, bemalol ekranda raqamlarni qoldiramiz, aloqaga chiqishlaringiz mumkin.